Konka, viloyat markaziga eng yaqin sanalgan ushbu hudud bugun tom ma'noda vohadagi o'zgarishlarga hamqadam, ta'bir joiz bo'lsa, islohotlar bilan hamohang va uyg'un holda rivojlanayotgan tumanlardan biri sanaladi. Konka tumani 1926 yil 29 sentyabrda tashkil topgan. Hududda 44 ta mahalla fuqarolar yig'ini, 45 ta qishloq aholi punktlari mavjud. 2020 yil 1 yil holatiga ko'ra doimiy aholi soni 186.6 mingni tashkil etadi. Tuman hududi Amudaryoning chap sohillaridagi past tekislikda joylashgan. Bu joylar Amudaryoning qadimiy deltasi bo'lib, hozir ham o'zanni o'zgartirib turadigan juda ko'p daryo tarmoqlari mavjud. Eldoshlarimiz xonqaliklarni tadbirli, izlanishdan charchamaydigan mehnatkash insonlar sifatida ta'riflashadi. Haqiqatan ham shunday. Bugun ular har bir sohada ildam. Tuman iqtisodiyoti asosan qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishga ixtisoslashgan bo'lsa-da, bugun tumanda ishlab chiqarishning turli tarmoqlari, tekstil sanoati hamda xizmat ko'rsatish sohalari jadal rivojlanmoqda. Bundan tashqari, Xonqa qadimdan kulolchilik buyumlari bilan ham mashhurdir. Shuningdek, Xonqa mamlakatimizga buyuk san'atkorlarni yetishtirib bergan, o'zbek musiqa madaniyatining rivojiga katta hissa qo'shgan xalq sozandasi va go'yandasi, suvoralar, safti suvoralarini va maqom talqinlarini, faryodlarini, taronalarini qiyomiga yetkazgan san'atkor Hojixon Boltayev ham Xonqa tumanida tug'ilgan. Nafaqat vohada, balki qo'shni Qoraqalpog'iston va Turkmanistonda ham yuksak qadrlangan ustoz ijodi bugun ham bardavom. Yetuk san'atkorlar an'analari, tuman madaniyat bo'lma shilla va raqs ansambllari, maqom dastalari, bolalar musiqa maktablari to'garaklarida davom ettirilmoqda. Dilbar, bu jahon ichra o'lguncha sizni derman. Umrimni guli toki so'lguncha sizni derman. Qarang, ma'rifat qanday ajoyib so'zlar xalq og'zaki ijodida. Albatta, ushbu kishini o'ziga maftun qiluvchi sehrli so'zlarning umuman mana shu san'atimizning o'ziga xosligi inson kamolatidagi o'rni juda ham katta hisoblanadi. Xonqa tumanida ham madaniyat sohasida juda ham ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Xayrli ishlar desak mubolag'a bo'lmaydi albatta. Albatta, Qahramon aka, bugungi kunda aytib o'tish joizki, mamlakatimizda aynan mustaqillik yillarida barcha sohalar qatori mana shu madaniyat, san'at sohasiga juda katta e'tibor qaratildi. Aynan mana shu O'zbekistonning o'ziga xos boy madaniy, hech bir davlatda, mamlakatda takrorlanmaydigan mana shu o'zbek san'atini bugun bu xalqaro miqyosda olib chiqish maqsadida mana eng chekka hududlarda ham mana shunday chiroyli zamonaviy shinam madaniyat uylari bugun faoliyat ko'rsatayapti va u yerda mana hozirgidek xushovoz san'atkorlarimiz ijod qilib mana shu har bir hududni o'ziga xosligini, o'ziga xos folklor san'atini, milliy urf-odat va qadriyatlarini yildan yilga shakllantirib, ularni yanada boyitib, mana shu yosh avlodga taqdim qilib kelishayapti. Eng asosiy narsasi bu qo'shiq, ya'ni xalq og'zaki ijodi ilm darajasiga yetdiki, uni qayta o'rganib, qadimiy san'atimizni qayta tiklash imkoniyatiga ega bo'lmoqdalar. Biz shundan quvonamiz. Endi keling, siz bilan birgalikda mana shu Xonqa tumanida madaniyat sohasida olib borayotgan ishlar to'g'risida suhbatlashsak. Xonqa tumanida madaniyat markazimizda 2018 yilda bir rekonstruksiya topshirilib, 2019 qabul qilib oldik. Haqiqatdan tomosha zali bor, 300 o'rinlik sahnasi, to'garak xonalar haqiqatdan. Mana to'garaklar yoshlarga bir kelishi tashrifi qanday bo'lyapti? Endi hozir bu yerda 8 yo'nalishda to'garak bor. Doira, rubob, raqs, akordeon, ashula hammasida bor. Endi bolalar intilish yaxshi. Hojixon Boltayev nomidagi maqom ansambli bor. Qolaversa folklor, etnografik,
ensemblimiz var. Kalaverse Dilaram, Eşulla var, Raks ensembli var. Her zamanı üzünü ensemblde katnaşa diyen katnaşçıları var. Bugün biz mana şu Xonqa tuman madaniyat bölümünü qanday yutuqları bilan faxrlana olamiz. Qanday tanlovlarda ishtirok qilgansizlar? Farg'onada bo'lib o'tgan yildagi xalqaro milliy folklor festivalda katnaştık, fakirli orununa alıp geldik, birkaç savgalar bilen sevinip kayıttık. Kalabersi yine Hacı Khan Baltayev namıdaki yine makam cemaamız bilen vilayette bulup ötken makam körüktarlığında fakirli üçüncü orununa aldık. Buna müstakillikimizin 29 yılı arafesinde durumuz, Huda haklasa bize Allah kaçan işin başlayıp yuvarlayanımız, Bedi cemaamız bilen çıraylı konser dasturumuzu namayiş kılamız. Eğer de ruhsat bolsa açık meydanda. Ruhsat bolmadıgan bolsa online tarzında berber halkımıza şu konsertini bir saat mi iki saat mi namayiş kılışını aldığımıza maksat kılıp koyacağımız. Ulubek aka bilamiz siz ustoz san'atkorsiz. Bugungi kunda mana shu o'zimizning qadimiy folklor ashulalarimizni yosh avlodga buzmasdan asl holicha yetkazib berish borasida qanday ishlar yo'lga qo'yilgan aynan tuman madaniyat bo'limi tomonidan? Bu xalqimizni bir oltin merosi bu. Buni endi saykallashtirish ham mumkin. Lekin haqiqatdan aytganingizdek shu ustozlar ijro qilib ketgan yakka ammavi şekilde icra kılınan halk yolunda yani halpaçılık diyemiz, yani bakçılık, dastançılık diyemiz, keyin bir halk termeleri diyemiz, şu ustazlardan öğrengen materyallerimiz var. Şulani bereyatırımız, yaşlarımız kızıkışı cüdeyem yakışı. Kahraman aka bilamiz Xorazm sanatı degende bu nafakat bizim milli folklor mana shu qo'shiqlarimiz, dostonlarimiz, balki o'z navbatida mana bunday chiroyli milli liboslarimiz ham ko'z oldimizda gavdalanadi va biz bilamiz mana respublikamizni boshqa hududlariga chiqadigan bo'lsak, umuman Xorazm sanati haqida gap ketganda birinchi bo'lib mana shu chiroyli ayollar do'ppisi va mana bunday par haqida bizdan so'rashadi, savol berishadi. Bu narsa ham boshqa bir viloyatlarda takrorlanmaydigan, aynan Xorazmga xos bo'lgan bir chiroyli liboslardan biri. Bu ham bizning faxrimiz. Albatta, biz milliy liboslarimiz bizni tabiatimizga mosligi bilan, o'zimizni yuragimizga xosligi bilan ajralib turadi. Sizlarni keyingi ijodiy ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Xalqimiz sizdan yangi-yangi qo'shiqlarni, yangi-yangi dasturlarni kutib qoladi albatta. Xonqalik yoshlar bugun sport sohasida ham yuksak natijalarni qo'lga kiritmoqdalar. Keyingi 3-4 yilda ko'plab zamonaviy sport inshootlari barpo etildi va ular izchil davom ettirilmoqda. Bugun Xonqa tumanida ham aynan sport yo'nalishida bir qancha zamonaviy sport majmualari bunyod etilgan va hozir biz ayni paytda mana ko'rib turganingizdek Xonqa tumanining bolalar o'smirlar sport maktabi binosi oldida turibmiz. Albatta, bugun ushbu binoda yaratilgan sharoitlar va tuman yoshlarining aynan sport sohasida erishayotgan yutuqlar haqida biz ushbu maktab direktori Bog'ibek aka bilan suhbatlashamiz va uning fikrlarini eshitamiz. Assalomu alaykum Bog'ibek aka. Assalomu alaykum, rahmat. Yaxshimisiz? Avvalambor bayramlar muborak bo'lsin kelayotgan. Rahmat, rahmat sizga. Aytingchi, bugun tuman yoshlari aynan sport yo'nalishida qanday yutuq va muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritishyapti? Hozirgi kunda tumanimizda yosh sportchilar shug'ullanish uchun barcha şartlar yeterli. Biz Xonqa tumanımızda 50'de turnir 1600 nefer okuyucuya spor sırlarını 16 spor türlerinden özlerini sırlarını vermektedir. Hazır mektebimizde şampiyonlar cüde köp çıkartır. Paralimpiyada ikinci örneğiyle Alima Aytcan. Aynen kaysi yönelişte? Düzdo yönelişi bu işe. Yenemitte Asya, 2 Mert Asya çempiyonu Sita Kadambayeva bu acüde sportunu üzer cüde kızıkıp şimdi çempiyon bolamanda hareket kılgan insanlardan. Hazırki vaktimizde çempiyonlar cüde köpçüke. Yakında yine bütün Cahan Kariye'de Üzbek Ceng Senatı bu ise çempiyonumuz yine Atacanova Ziya'da 2 Mert altın medal sahibi oldu Üzbek Ceng Senatı. Bu mektebimiz hem 2004 yılında kurulup
İş geçişken reken hazırlık günde yengiden temille tuttular. Zamanı spor zallarımıza meydanlarda şuan şimdi berçe şerşeretle yeterli. Honka tumanida iqtidorli yoshlar juda ko'pchilikni tashkil etadi. Ularning har birining o'z orzu o'ylari, katta-katta maqsadlari bor. Men mana shu O'zbekcheng san'ati sport turi bilan 5 yildan buyon Honka tuman bolalar va o'smirlar sport maktabida tarbiyalanib kelmoqdaman. Mana shu 5 yil mobaynida ko'plab yutuqlarni qo'lga kiritdim. 5 yil mobaynida 2 karra O'zbekiston chempioni, 2 karra O'zbekiston kubogi g'olibi, birinchi xalqaro turnir g'olibasi, Osiyo chempioni va yaqinda Janubiy Koreyaning Chungju shahrida bo'lib o'tgan Butunjahon milliy jang san'atlari festivalida 2 oltin va bitta bronza medallarini qo'lga kiritib, mana shu chempion bo'lib qaytdik. Har bir sportchida endi jangga chiqqanida azgina bo'lsa ham hayajon bo'ladi. Menda ham hayajon bo'ldi. Lekin mana orqamda butun O'zbekiston turgani, butun Xorazm xalqi, butun Honka tumani meni qo'llab turganini o'ylaganimda bu hayajon meni umuman tark etgan va chempion bo'lgandan keyin vatanimiz bayrog'i Himmat xiyamiz yangragani esa albatta har bir sportchining ko'ziga yosh olib keladi. Menda ham bo'ldi. Bu jarayonda endi ta'riflash katta lojiz. To'g'risi buni tushuntirib berish juda ham qiyin. His qilgandan keyin albatta zavqi boshqacha bo'ladi. Endi birinchi o'rinni olgandan keyin madhiyamiz butun davlatlarning ichida madhiyamizni yangrashi, bayrog'imizni ko'tarilishi albatta juda katta muvaffaqiyat deb o'ylayman. Rahmat. Albatta kelgusi mana shu sportdagi faoliyatingizda bundan-da katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Siz kabi yoshlar bizning faxrimiz. Bugungi kunda Honka tumanida xuddi shu kabi zamonaviy sport maydonchalari ko'pchilikni tashkil etadi va tumanning eng chekka hududlarida ham xuddi shunday zamonaviy sport maydonchalarini kuzatish mumkin. Ayni paytda biz tumanning Ahillik mahallasida joylashgan 37-son umumta'lim maktabiga qarashli suvni qoplamali maydonchada turibmiz va ko'rib turganingizdek bu yerda bolajonlarimiz sport bilan mashg'ul. Bilasizmi Ma'rifat, bizani bolaligimiz boshqacha o'tgan. Bizda bunaqa shinam sport maydonlari yo'q edi. Ko'chada, kechgacha ko'chada futbol o'ynardik do'stlarimiz bilan birgalikda. Lekin hozir bu sharoitlarni ko'rib yana bolalikka qaytgim keladi albatta. Albatta, Qahramon aka, bu ham bugun yurtimizda mana shu yoshlarga, ayniqsa sport sohasiga qaratilayotgan e'tiborning yuksak namunalaridan biridir. Keling Qahramon aka bo'lmasa, ayni shu sport mashg'ulotlari haqida murabbiy bilan suhbatlashsak va uning fikrlarini eshitsak. Marhamat. Mana hozir ko'ryapmiz, bolajonlarimiz zo'r ishtiyoq bilan mana futbol o'ynashayapti. Umuman bugun ushbu maktabda qanday sport to'garaklari yo'lga qo'yilgan va unda bolalarning ishtiroki qanday bo'layapti? Asosan qaysi sport to'garagiga qiziqish yuqori? Futbolga bo'lgan qiziqish juda ham katta, chunki bizning tumanimiz futbolga ixtisoslashtirilgan. Aynan shaxsan mening o'zimning qulostimda 50 ta bola shug'ullanadi futbol bilan. Ularning ichida 4 ta O'zbekiston kubogida sovrindorim bor. Sadullayev Fayzulla, Vapayev Temur, Qodirov Tolibjon, Rahimberdiyev Oybeklar o'sha Xorazm terma jamoasida ishtirok qilib, O'zbekiston kubogida 3-chi o'rinni olib kelishganlar. Boshqa sport turlaridan qaysi birlari ko'proq rivojlangan? Bizning tumanimizda dzyudo kurashi, so'ng milliy kurash, badminton va hokazo shunaqa shu sport turlari rivojlangan. Omad tilaymiz, muvaffaqiyat tilaymiz. Mana shu bolalarni tarbiyalashdek muhim bir ishingizda hamisha muvaffaqiyatlar yor bo'lsin. Bugun tuman yoshlariga aynan sport yo'nalishida yaratilayotgan e'tibor va sharoitlar kelgusida ularni jahon arenalarida O'zbekiston bayrog'ini yanada yuksaklarga ko'tarishda muhim turtki bo'ladi va biz bunga ishonamiz. Honka tumanining madaniyat va bolalar sporti sohasida amalga oshirilayotgan ishlari bilan qisqacha tanishdik. Bu ishlar ummondan bir tomchi. Boisi tumanda iqtisodni yuksaltirish, qishloq xo'jaligi va tadbirkorlikni rivojlantirish, aholining turmush madaniyatini yaxshilash borasida ko'pgina ishlar qilinmoqda. Bu xayrli o'zgarishlar haqida keyingi ko'rsatuvlarimizda to'xtalamiz.